To'g'risi o'sha musobaqada terma jamoaga bo'lgan ishonch katta bo'lmagan. Hatto qatarliklar ham o'yin oldidan 3 ochkoga ega bo'lib olishgandi o'zlaricha. Ammo Odilni Pushkasdan otilgan to'p to'ppa to'g'ri darvoza to'riga tushdi. Aynan shu gol O'zbekiston milliy terma jamoasini qit'a chempionatidagi tarixini o'zgartirib yubordi. Nafaqat terma jamoani, balki musobaqaga kelgan skautlarning rejalarini ham. Yordaniyaga qarshi kechgan 1-4 final o'yini oson o'tmagan. Ulug'bek Boqoyev mana shu o'yinda terma jamoa joniga aro kiradi. Boqoyev 4 daqiqa ichida dubl qayd etdi. Yordaniya hisobni qisqartirishga erishadi. Keyin Nesterov jarohat oldi. Yordaniyaning hujumlari tezlashdi. Timur Jo'rayev esa aynan shu kuni juda ko'p seyflarni qilgan edi. Avstraliya O'zbekiston o'yini oldidan kutilmaganda biz favorit sifatida qayd etila boshladik. O'g'ov O'zbekiston haqida bot-bot gapirardi. Bir kun oldin bo'lib o'tgan mashg'ulotlarda Nesterov asosiy posbon sifatida mashg'ulot o'tkazdi. Lekin o'yin boshlanishiga bir necha soat qolganida maydonga tusha olmasligi aytildi. Bir kun avval ikkinchi bo'lib shug'ullangan Jo'rayev asosiy tarkibdan joy oldi. O'sha o'yin gollarini qayta-qayta ko'rsangiz, faqat 5-chi goldagina Temurning aybini ko'rasiz. Ungacha bo'lgan gollar esa qarshi hujumda o'tkazib yuborilgan edi. Abramov bu taktikasini Avstraliyaga qarshi himoya o'yin qilib bo'lmasligi bilan izohlagandi. Bir o'yin avval qahramon bo'lgan Ulug'bek Boqoyev hisob 3-0 bo'lib turgan paytda qizil kartochka olib maydonni tark etgandi. Terma jamoa ichi va tashqarisida kayfiyat tushib ketgandi. Ammo Janubiy Koreyaga qarshi o'yingacha terma jamoa o'ziga kelib oldi. To'g'ri, 3-uchinchi o'rin uchun bahsda imkoniyat boy berildi, lekin bolalar juda ham kuchli, chiroyli o'yin ko'rsatishdi. Yana Avstraliya bilan bo'lib o'tgan voqea takrorlanayotgandek edi, lekin Genrix gol urib tanaffusga 3-1 hisobda chiqib ketishimizni ta'minladi. Ikkinchi bo'lim boshida Sasha yana gol urdi. O'yin oxirlarida Salomovda juda qulay imkoniyat bo'lgandi. Ikkinchi bo'lim bizning ustunligimizda o'tgan bo'lsa-da, korishlar hisobni ushlab qola olgan edilar. Musobaqa yakuniga yetganidan keyin ko'plab futbolchilarimiz xorij chempionatlariga yo'l oldilar. O'zbekiston milliy terma jamoasi esa Osiyoda yangitdan hurmat qozongandi. Hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari, siz qanday fikrdasiz? 2011 yilgi terma jamoamiz har qachongidan kuchlimidi?